Onix mashinasiga to'rtinchi поколение propan установка si nechi pulga tushadi va batafsil tushuntirib o'tamiz qo'yilgan jihozlari bilan. Xo'p, miyalarimizdan boshlaymiz. Alex Nano Optima bo'ladi. Bu miyalarimiz chek o'chirib beruvchi miyalari hisoblanadi Onixga. Xo'p, Real форсунка итальянский, Nordic original итальянский, xo'p, Fagomet shlangalari bilan hid chiqarmaydigan ikkita filtrlari одноразовый va o'zlarini маплатчик lari bilan установка qilib berdik. Xo'p, montajlarimizga e'tibor beramiz, аккуратный qilib o'rnatilgan. Xo'p, ballonlari 65 talik колбасный ballon установка qilib berganmiz, аккуратный qilib, чёткий qilib. Xo'p, bu mashinamizga to'rtinchi поколение eng original итальянский запчасть lari bilan 3 800 000 ga dokumentlari ichida bitib ketadi, o'rtoqlar.